Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, do'stlar. Biz akfa do'konlariga keldik. Eshikrom, пластиковый akfalar sizlarga narx-navolar aytishga harakat qilamiz. Manzil Nursiq MFY. Yaypandan kelishda, keyin Nursdan Robqondan kelishda yo'lni bo'yida. Hurmatli obunachilar, bu yerda mana turidan bor, размер da har xillaridan bor. Mana uni aytib o'tsak, bularni размер i nechi pul, nechi bunga nechi? Biri 30ga, biri 60. Biri 30ga, biri 60 ekan. Mana shu. Bu пластиковый ya bular, a? Plastik. Ha, narx nechi Oynasi bular? Buni 22. buning narxi Bular narxi 550 dan. 550 dan ekan. Mana bu yerda eshiklar bor, Hammom har xil. eshiklari. Hammom eshiklari. 9 xil размер da bor. 70, 80, 90. Ha, 9 xil размер i. Nechi Albatta. puldan nechi pulgacha bo'lyapti? Bular, aka, 560 dan 575 gacha. Ha, 560 mingdan 570 minggacha. Hamma размер dan bor ekanda bu yerda. Bor, aka, bor. Mana, do'stlar. Qo'shbaqa eshiklar. Bu yerda Набор tayyor. Qo'shbaqa eshiklar. Bular nechi puldan bular? Biri 20lik eshiklar, biri 10lik eshiklar, birlik eshiklar, qo'shtabaqalar. Bular 1 million 60 ming so'mdan. Ha, 1 million 65 ming. Yaxshi. 90lik eshiklarimiz. 90lik mana bu yerda 90. 92 20, 230, 240lar. Bular 690 mingdan, aka. Bular 690 mingdan. Bu yerda bu форточка lar ekan, ha, bular, ha? Nechiga nechi bu? 90ga 50, 90 ga 50. 50. 90 ga 50. Bu 30ga 40 dan boshlab форточка lari bir 15 xil размер i bor. Narx navosi размер iga qarab, ya'ni 100 ming so'mdan boshlab 230 ming so'mgacha форточка lar turidan bor. 100 mingga to'g'ri. Mana jigarrang romlar. Jigarrang 2ga rom. 170, 2ga 160, 90ga 160, 110ga 160, 120ga 160lar. Turidan bor. Turidan bor ekanda. Oynasi ikki qavatli. Bular narxi nechi puldan bular? Kattalar. Ya'ni 120ga 160lar, 680 mingdan, 120ga 170lar, 730 mingdan, aka, bular. Mana bu yerda MDF, MDF MDF eshiklarimiz 92 22 30. Bular, aka, 550 dan 570 gacha. Tanlab olishaveradi. Rangini farqi yo'q. Qo'shtabaqalarimiz mana 830 mingdan 850 minggacha bular, aka. 120 ga 220, albatta, mana shu rangning turidan bor mana мокрый, oq, jigarrang, серый, hammasidan ham bor. Hurmatli obunachilar, mana telefon raqamlari. Telefon qilaverasizlar. Yetkazib berishlari ham bor, a? Xudo Albatta, xohlasa. Kelishilgan narxga yetkazib beramiz. Bu yoqda mana MDFlar 92 o'nlari mana. Narx navosi 450 dan 470 gacha. 450. Da 90 ga 2 o'n MDFlar originallari mana oxirgida jigarrang, oxirgi oqidan, молочный sidan oxirgi uchta qator haqida gapirilyapti. Bular 700 ming so'mdan, aka, обналичка lar bilan birga oxirgi uchta qator. Hurmatli obunachilar, mana turidan bor ekan. Telefon qilaverasizlar. Shu musofirda yurgan aka ukalar telefon qilib bemalol shu размер lar bor ekan. Har xil размер lardan bor ekan. Telefon raqamlari mana tepada yozib qo'yilgan. Telefon qilaverasizlarda, Yepan bozori YouTube kanalidan deb telefon qilsangiz скидка lari bor ekan. Mana bu yoqda ham, hurmatli obunachilar, telefon qilaverasizlar. Mana ataylab keldimda, съёмка qilib obud ketay deb, shu musofirda yurgan aka ukalarimiz ko'rsin deb narxlarigacha iloji boricha aytishga harakat qildik. Xudo xohlasa, yana hamda videoroliklar bo'lsa qo'yamiz, xudo xohlasa.